Nimadir bo'lib qolsa, siz aniq boshqasiga uylanib olasiz. Ya bir kurs lechение olaman. Hay hay hay. Uylanasizmi? Uylanasiz a? Ko'rinishingizda sezib turib uylanasizmi? Uylanasiz. Ha? Hayli mabodo. Insonga hech narsa bo'lmasin-u, endi. Endi taqdir, hayot. Mabodo bir narsa bo'lib qolsa, endi baribir yoshmiz. Endi boyagi aytganday. Endi baribir. Hop hop hop, uylanasizmi? Haydi uylanamiz, nima qilamiz endi boshqa? Qiz ekansan. Voy! Hali uningiz meni yostig'imda yotadiyammi? Ha, yo senikida yotar, yo o'zi olib kelar. Gap qarang. Hey, qaranglar, hali u meni choynagimda sizga choy ham damlab beradimi? Ha, yo senikida damlab berar, yo o'zi olib kelar, yo men olib berarman, yo choy damlab beradi, xotin bo'lgandan keyin, ye. Qiz gapirsa. Hali u